радость, привет. Я долго ждала теплый твой свет и счастье в глазах. Радость, привет. Assalomu alaykum hammaga. Bugun yana bir chiroyli sharf o'rash usulini o'rganamiz. Demak, ushbu sharf o'rash usuli uchun mana shunday yengil matodan foydalanamiz. Yupqaroq, yengilroq bo'lgan matodan. Demak, boshladik. Bir xil uzunlikni keltirib olamiz ikkala tarafni ham. Va sharfimiz tayyor. Boshqa rangdagi koftishka ko'ylak bilan yoki boshqa rangdagi chiroyli nafis gulli biror bir sharfingiz bilan bir-biriga moslashtirib taqsangiz juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kelasi videolarda ko'rishguncha xayr.